Prezident matbuot xizmati xabariga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Fransiya Respublikasi prezidenti Emmanuel Macronning taklifiga binoan joriy yilning 21-22 noyabr kunlari rasmiy tashrif bilan ushbu mamlakatda bo'ladi. Tashrif dasturida Parij shahrida oliy darajadagi ikki tomonlama muzokaralar, Fransiya parlamentining quyi palatasi, milliy yig'inida uchrashuv hamda ushbu mamlakatning yetakchi kompaniya va banklari rahbarlari ishtirokida ishbilarmonlik tadbirlarini o'tkazish ko'zda tutilgan. Kun tartibidan konstruktiv siyosiy muloqotni yanada rivojlantirish, ko'p qirrali hamkorlikni kengaytirish, eng avvalo iqtisodiyotning turli tarmoqlarida investitsiya loyihalarini amalga oshirish, faol gumanitar va ta'lim almashinuvlarini davom ettirish masalalari o'rin olgan. Summit yakunida 10 dan ortiq muhim ikki tomonlama hujjatlar, shuningdek investitsiya bitimlari va savdo shartnomalari to'plamining qabul qilinishi rejalashtirilgan. Ta'kidlash joizki, tashrif kunlari Fransiya poytaxtidagi jahonga mashhur Louvre muzeyi va nufuzli Arab dunyosi institutida mamlakatimizning boy madaniy va tarixiy merosiga bag'ishlangan noyob ko'rgazmalar ochiladi. Bundan tashqari, shu kunlarda Parijda Fransiyaning MDF tadbirkorlar harakati ko'magi bilan tashkil etilgan biznes forum bo'lib o'tmoqda. Yetmish ikki milliondan ortiq aholisi bor Markaziy Osiyo va O'zbekiston. O'zbekistonning yaqindagina Yevroittifoqning GSP plus benefitsiari maqomiga ega bo'lishi O'zbekistonga 6000 dan ortiq turdagi tovarlarni Yevropa ittifoqi bozorlariga imtiyozli shartlarda olib kirish imkonini beradi va ayni shu jihat Parijda bo'lib o'tayotgan o'zbek-fransuz biznes doiralari muloqotida qayta-qayta tilga olindi va biz O'zbekiston bozorlariga kirishga tayyormiz, hamkorlikni yanada davom ettiramiz deyishdi fransiyalik ishbilarmonlar. Fransuzlarning o'zbekona lutf bilan xush keldingiz deya boshlangan biznes forum ikki mamlakat iqtisodiyoti uchun daxldor takliflarga boy bo'ldi. Har ikki tomon ham kelgusida istiqbolli iqtisodiy loyihalar ustida ishlashga tayyor. Shu bois Parij muloqotlariga tegishli vazirlik va idoralar, tarmoq birlashmalari rahbarlari, shuningdek ikki mamlakatning yetakchi kompaniyalari holdinglarning 150 dan ortiq vakillari ishtirok etdi. Tadbirda Fransiya tomoni investitsiya muhitini yaxshilash, infratuzilmani rivojlantirish, mintaqaviy va xalqaro savdo iqtisodiy munosabatlarini yo'lga qo'yish va kengaytirish, mamlakatni global savdo tizimlariga integratsiyalash, sanoat kooperatsiyasini rivojlantirish bo'yicha amalga oshirilayotgan islohotlarning izchilligi, samaradorligi va o'z vaqtida amalga oshirilayotganligini ta'kidladi. Shuningdek, yetakchi fransuz tadbirkorlari ikki davlat o'rtasidagi munosabatlarni rivojlantirishning ijobiy dinamikasini va iqtisodiy sheriklikning har ikki mamlakat uchun ustuvor yo'nalishlarda izchil kengayishini ta'kidlab, fransuz biznesi vakillari o'zbekistonlik tadbirkorlar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yishga va mustahkamlashga tayyorligini bildirdi. So look, we've been in Uzbekistan for more than 20 years. O'zbekistonda 20 yildan beri faoliyat olib boramiz. Biz birinchi samolyotlarimizni 1998-yilda yetkazib bergan edik. Bundan so'ng O'zbekiston havo yo'llari aksiyadorlik jamiyati bilan hamkorlikda mamlakatingizda ko'plab loyihalar amalga oshirdik. Ular IF-21 eng yaxshi samolyotlarini qabul qilib olishdi. Bu eng barqaror va eng samarali havo transporti hisoblanadi. Yaqindagina, ya'ni bir oy oldin, oktyabrda vertolyotlarimizni yetkazib berish bo'yicha samarali muloqot qildik. Hududlarda sun'iy yo'ldosh tasvirlari borasida ham ishlarimiz davom etmoqda. Biz uchun O'zbekiston sheriklik uchun muhim mamlakat. Shu bois hamkorlikni kengaytirishga e'tibor qaratmoqdamiz. O'zbekiston biz uchun istiqbolli mamlakat hisoblanadi. Biz u yerda ko'plab loyihalarni amalga oshirishni rejalashtirganmiz. Moliya instituti sifatida O'zbekistondagi barcha sohalardagi o'zgarishlarni kuzatib boryapmiz. Hozirda bir nechta loyihalarni moliyalashtirishda ishtirok etmoqdamiz va bunday loyihalar yanada ko'payishini, nafaqat sanoat yo'nalishida, balki moliya institutlari o'rtasidagi hamkorlikni rivojlantirish tarafdorimiz. Xorijlik investorlar uchun O'zbekistonda yaratilgan sharoitlar haqida gap ketdi. Tarkan bugun sarmoya kiritish to'g'risida qaror qabul qilishda hal qiluvchi ahamiyatga ega bo'lgan bir qator muhim jihatlarga alohida e'tibor qaratildi. Xususan soliqlar va qo'shimcha qiymat stavkalari keskin kamaytirilganligi, investorlarning huquqlari qonunchilik darajasida himoya qilinayotgani, 200 dan ortiq litsenziya va ruxsatnomalarning bekor qilingani va natijada 2021 yilda mamlakat iqtisodiyoti 7%ga o'sgani ta'kidlandi. Eksport hajmi 1.5 barobar oshgani va inflyatsiya darajasi 18%dan 11%ga pasar.
kamaydi. Va albatta mamlakat eksport qiluvchilarining transport xarajatlarining 70%ni qoplashga tayyor. Shuningdek, mamlakatning eng katta salohiyati iqtidorli va bilimli yoshlar borligi ta'kidlandi. Yana bir jihat, katta sanoat loyihalari haqida gap ketarkan, qazib olish uchun imtiyozli shart-sharoitlarga ega bo'lgan ko'plab tabiiy resurslar mavjudligi aytildi. Sanoatda ishlab chiqarishni kengaytirish, qishloq xo'jaligi, farmatsevtika va turizm kabi sohalarda 22 ta iqtisodiy zonalar tashkil etilishi qayd etildi. O'zbekiston hukumatining istiqbolli qo'shma loyihalarining 50%ni moliyalashtirishi, davlat korxonalarini chuqur xususiylashtirishga tayyorligi bu fransuz kompaniyalarini jalb qiladigan yana bir muhim jihat. Yana bir e'tiborli fakt O'zbekistonning noyob geografik joylashuvi. Bu g'arb va sharq, shimol va janub o'rtasida qulay transport yo'laklarini yaratadigan Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston, Mozori Sharif, Kobul, Peshovar temir yo'llari qurish istiqbollari forum ishtirokchilarining katta qiziqishiga sabab bo'ldi. Qo'shma loyihalarni amalga oshirishda, jumladan yashil energetika, avtomobil sozlik va butlovchi qismlar ishlab chiqarish, farmatsevtika sanoati va oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarish kabi ustuvor tarmoqlarda fransuz tadbirkorlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlashga tayyorlik bildirildi.